Ushbu videoga orqali qanday qilib Ipak yo'li mobil ilovasi orqali bepul virtual karta, Visa virtual karta ochishni ko'rsatib beraman. Buning uchun telefonimizga Play Market'ning Ipak yo'li mobil ilovasini tortib olamiz. Va ilovaga kirganimizdan keyin o'sha ro'yxatdan o'tiladi. Telefon nomeriga kiritib va o'sha telefon nomeriga kelgan SMS'ni terib ro'yxatdan o'tiladi. Ro'yxatdan o'tish muammo biz. Xo'p, bundan identifikatsiyadan o'tish kerak avvalambor. Agar identifikatsiyadan o'tilmagan bo'lsa, hech qanday virtual karta, hech qanday tranzaksiya amalga oshirib bo'lmaydi, faqat pul perevodlari bor, xolos. Xo'p, identifikatsiyadan o'tish uchun mana bunaqangi ilova bor ekan, MyID degan. Buni ham Play Market'ga kirib tortib ishlatish mumkin. Lekin bunda identifikatsiya qilolmadim va tez orada qilinsa kerak, bu ishga tushsa kerak. O'zim shaxsan bankka borib, o'zim identifikatsiya qildirib keldim. Xo'p, identifikatsiya qilingandan keyin mana bu yerda virtual karta ochish bo'limi bor ekan. O'sha yerdan xolasiz mobil virtual, xolasiz mana bu yerda Visa virtual bor ekan. Buni shartlari shu. Chiqarish ko'rsatilsinlar, chiqindi komissiyasiz, amal qilish muddati tugab bo'lsa uni ham uzaytirish hech qanday komissiyasiz ekan va onlayn to'lovlar uchun ham hech qanday komissiya yo'q deyapti. Abonentski, ya'ni yillik yoki oylik to'lovi ham yo'q ekan va depozit, ya'ni $5 ekan. $5 qachonki bankka borganingizda buni Visa kartani yopmoqchi bo'lib bankka borsangiz o'sha $5 qaytarib berishadi. Xo'p, kartani ochishga bosgandan keyin so'rayapti o'sha shart sharoitlari bilan bundan roziman deb bossangiz telefon nomeringizga mana shu ulangan nomerga SMS keladi. Xo'p, mana SMS kelgandan keyin kod kiritildi. Bo'ldi, muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Bu yerdan kartalar bilimiga kiriladi, xorijiy valyutaga kiriladi. Hali chiqmayapti, biroz kutamiz. Hop, mana do'stlar, karta tayyor bo'libdi. Bu yerda ma'lumotlari, rekvizitlarini bu yerdan ko'rishingiz mumkin. Hop, mana bu yerda so'm kartalardan bunga pul tushirish mumkin. Mana bu bunda bo'lsa Ipak yo'lini kartalari orasida va Visa Direct orqali boshqa bank kartalariga ham pul o'tkazish imkoniyati bor. Bu yerdan danniylar va bu yerda o'sha kartani sozlamalari. Xo'p, ayirboshlashda buni ko'rishlaring mumkin. O'sha UzCard'ning xumomi ulangan bo'lsa mana shunda ulab turib pul perevodlari mana kursini ham chiqarib bergan hammasini mana shudan qilinadi. O'tkazma. O'tkazma ekranlaridan keyin mana qanday karta bo'lsa mana misol uchun. Bu yerga karta raqami va bu yerga summa yoziladi. Xolos sharh izohi qoldirib jo'natish mumkin ekan. Va bu yerda rekvizitlar, ya'ni kartani shaxsiy hisob raqamlari ko'rishlaring mumkin. Mana bu yerda hammasi bor. Xo'sh, ma'lumotnoma. Ko'chirma, ya'ni tranzaksiyadan amaliyoti bu yerda bo'lsa, tafsilotlar oling, ya'ni telefon nomeriga, ulangan nomerga o'sha polni karta raqamlarini jo'natilar ekan. Ya'ni bu yerda kartani 16 raqami, CVV va amal qilish muddati bu yerda bor. Va sozlashda bo'lsa kartani bloklash mumkin. Karta xavfsizligi bilimga kirsangiz, bu yerda 3D Security degan xizmat bor. Ya'ni har bir tranzaksiya uchun odnorazvoy parol yoki biror bir parol qo'yib qo'ysangiz, o'shani kiritgan holda
Transaksiya amalga oshirish mumkin. Buni misol uchun 19.90 to'lab qo'ydim. Ha, 6 ta bo'lish kerak ekan, 11. Bo'ldi, hech qanday onlayn to'lovlar uchun mana shu kodni terib to'lov qilishim mumkin. Va bu yerda filtr qilishim kerak ekan. Ya'ni onlayn to'lovlar uchun bankomat va post terminallar uchun va bu yerda qaysi mamlakatda ishlat bo'lmasligini tanlash mumkin. Bo'ldi mana shu narsalar. Agar bu yerda biror bir bank kartasiga boshqa bank kartasiga pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz, o'tkazmalar yoki eng oxirida mana bu yerda hozir Visa Direct degan bo'lim bor. Mana bu o'tkazmalarga ham kirib topish mumkin bu narsani. Shu mana bu yerga qaysi karta o'tkazmoqchi bo'lsangiz, o'sha kartani yozasiz, qaysi bank qizig'i yo'q. 2083, 92, 20 faqat Visa karta bo'lish kerak. Dunyoning qanchadan davlatiga amal qiladi. Bu yerga karta ismi, karta egasi nomi. Ha, bu yerda qancha summa o'tkazmoqchisiz, o'shani yozsangiz, misol uchun 100 dollar. Keyingisini bosganingizdan keyin o'zi summalarni chiqarib tanlab beradi. Ha, puli yo'q ekan, o'shaning uchun puli yo'qligi uchun hech qanday karta chiqavermadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.